O'tgan yil oktyabr oyida Xitoy harbiy mashqlar o'tkazdi. O'z harbiy qudratini ko'z-ko'z qildi. Saf tortgan askarlar, ko'rinmas dronlar va tovushdan ham tez uchar raketalar. Harbiy tahlilchilarga ko'ra, bundan maqsad bitta. Xitoy rahbariyati Amerika Qo'shma Shtatlaridan ustuvor mavqeni egallashni istaydi va bu jarayon hech kim kutmagan ravishda tez ro'y bermoqda. Oxirgi 20 yilda ko'plar so'raydigan asosiy savol Amerika o'z ittifoqchilari va hamkorlarini himoya qiladimi degan savol edi. Hozirda Xitoy harbiy qudrati tobora oshib borar ekan, bu himoya qila olarmikin degan savolga aylanmoqda. AQSh Osiyo hududida 80 ming nafar atrofida askar va 25 ta harbiy kemaga ega. Aksari Yaponiyada joylashgan. Yokosukadagi harbiy qarorgohdan turib, AQSh g'arbiy tinch okeani hududida oxirgi 75 yildagi ustuvor kuch bo'lib keldi. Sovuq urush tugagach, bu yerda raqib kuchlar qolmagan edi. Lekin hozir Xitoy bu bo'sh o'rinni to'ldirmoqda. Va AQShning kelgusi prezidenti uchun u Bayden bo'ladimi yoki Tramp, savol yana o'sha. AQSh Xitoyga qarshi tura oladimi? Janubiy Xitoy dengizida AQSh harbiy dengiz kuchlariga raqib yaqqol ko'zga tashlanadi. 8 yil avval Xitoy Filippinga yaqin marjon qoyalar silsilasi nazoratini qo'lga olgan edi. Tez orada Xitoy bu yerda 3 sun'iy orol va uchoqlar uchish yo'lagini qura boshladi. 4 yil avval biz bu qurilish jarayonini ko'rish uchun mintaqa ustidan uchib o'tgan edik. Tahlilchilarga ko'ra, Xitoyning Janubiy Xitoy dengizidagi amallari mamlakat rahbariyati uchun faqatgina jarayonning boshlanishidir. Xitoyning asosiy maqsadi Tayvan, 24 million aholi yashovchi demokratik hudud. Amerika yoki Taipei Tayvan xavfsizligi uchun nima qilishmasin, ahamiyati yo'q. Xi Jinping Tayvanni qaytarishni istaydi va bunga o'zidan keyin kelgusi prezident qudratga kelishidan avval erishmoqchi. Qo'shma Shtatlarning kelgusi prezidenti uchun bu yagona muammo emas. Bular Shimoliy Koreyaning yaqinda harbiy paradda namoyish qilgan yangi raketalari. Mamlakatning yadro quroli sohasidagi intilishlari to'xtamas ekan, mintaqada bir xavotir saqlanib qolaveradi. Ya'ni Osiyodagi Yaponiya va Janubiy Koreya kabi mamlakatlar ham atom quroliga ega davlatga aylanishlari mumkin. Ular Sharqiy Osiyodagi yangi qudrat taqsimotidan xavotirdalar. Xitoy, Rossiya va Shimoliy Koreya Janubiy Koreya va Yaponiyaga qarshi atom quroliga egalar. Ammo Amerika yuz tutayotgan asosiy muammo baribir Xitoy rahbaridir. U mamlakat qo'ldan bergan hududlarni qaytarish uchun yana 10 yoki 15 yil sarflar. Bunga Qo'shma Shtatlar qanday javob beradi? Kelgusi Amerika prezidenti oldida u kim bo'lishdan qat'i nazar, ana shu savol saqlanib qoladi.